Toshkentdagi Meros Farm ofisida MSN Laboratories kompaniyasi vakillari bilan rasmiy uchrashuv bo'lib o'tdi. MSN dori vositalari substansiyalarini ishlab chiqarish bo'yicha jahon yetakchisi. Hindistonning eng yirik farmatsevtika kompaniyalaridan biri bo'lgan MSN mahsulotlari dunyoning 100 dan ortiq mamlakatiga eksport qilinadi. Endilikda kompaniya O'zbekistonda ham rasmiy faoliyatini boshlamoqda. Bozorda o'z mahsulotlarini ilgari surish va rivojlantirish uchun MSN kompaniyasi ishonchli va barqaror rivojlanayotgan hamkor sifatida Meros Farm kompaniyasini tanladi. Uchrashuv davomida Meros Hospital loyihasi taqdimoti o'tkazildi. Shuningdek, tomonlar strategik hamkorlik yo'nalishlarini, assortimentni kengaytirish va aholiga zamonaviy dori vositalarini yanada kengroq taqdim etish rejalari bilan o'rtoqlashishdi. MSN kompaniyasining O'zbekistondagi rasmiy vakolatxonasining ochilishi bu farmatsevtika sohasining rivojlanishida yangi bosqich bo'lib, xalq salomatligini mustahkamlashga xizmat qiladi. Meros Farm, kelajakni birga barpo etamiz.